Nimaga biz ajdani yomonlayapmiz? Voy, baraka topkur, mashina purish, telefon purish. Eplasang qiyin, bo'lmasa yig'ishtir. Chunki sen qarzga botiryapsan, oxiri o'zini o'zi osyapti u, o'lyapti u. 10 ta telefonni berar ekan, 10 ta telefon iPhone 1000 dollardan deylik, 10 ming dollar. 900 dollarda xaridor bor deydi sotayotgan odam. Jinnilikni qarang, savdoni ahmoqligini. Kim desa, o'zini do'konida sherigini chaqirib, mana kishi oladilar deb turib, sherigiga sottiryapti 900 dollardan. Shundoq qilib o'sha joyda 1000 dollar foyda qilyapti. Telefon ham o'ziga qolyapti. Ana odam 9000 dollar olib ketyapti, 10 ming dollar qarz bo'lib qolyapti. Keyin uni yopish uchun 10 ming dollar topolmaydi 2 oyda u. Aniq topolmaydi. Topganda u sabr qilib o'sha 10 ming dollarni qarzga uzgan bo'lardi telefon olmasdan. Topolmasligi aniq. Keyin nima qiladi? 20 ta telefon oladi. Uni sotadi 18 ming dollarga. 3 ming dollar yo'q joydan qarz qo'shilyapti yana. Keyin uni qoplay olmaydi, 30 ta telefon ola olmaydi. Bitta katta mashina oladi. Hammasi biladi savdogarlarni, hammasi biladi. Ko'rib turibdi, bilib turibdi, lekin Allohning yo'lida ertaga qanday javob beradi? Ketyapti bolalar, o'zini o'zi osib yoki boshqa yoqqa qochib ketyapti. Ertaga vatanga kerak edi, yurtga kerak edi, dinga kerak edi u bolalar. O'qish kerak edi, lekin osib yuboryapti yosh-yosh yigitlar. Nimani oqibatidan? Qarz oqibatidan, akalar.